Bismillah, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi videomizda sizlar bilan LFI va File Upload e, birlashmasi, ya'ni LFI zaifligi va File Upload zaifligini birlashmasi bo'lgan bitta laboratoriyani amaliyotda qilib ko'rsatib beramiz. Okey. e, LFI nima desak, LFI bu Past Reversal degan narsaga o'xshaydi. Agar Past Reversal nimaligini bilmasangiz, kanalda video joylangan haqida bemalol o'tib o'rganib olsangiz bo'ladi. Okey, endi file upload nima? File upload hozirgi amaliyotda ko'rasiz. Buni gap bilan tushuntirgan bilan baribir foydasi yo'q. Buni amaliyotda ko'rsatsa ancha tushunarliroq bo'ladi. Endi bu saytda birinchi o'rinda biz analiz qilib chiqamiz. Misol uchun language degan joyda, misol uchun bizda file upload qilmoqchimiz, to'g'rimi? Birinchi o'rinda file upload uchun joy qidiramiz. Hop, analiz qilib chiqamiz. Bu yoqda nimalar bor? Misol uchun read more bossa nima bo'ladi? Hech nima bo'lmasa ekan. Okey, hech nima bo'lmasa ekan. Hop, tillar o'zgarar ekan. Okey. Hech nima bo'lmasa ekan. Endi profile settings degan joy bor. Profile settingsda o'tsa mana update your profile image, ya'ni profil uchun rasmni joylayapti. Okey. Biz endi nima qilamiz? Biz shu joyga oddiy holatda rasm joylashimiz mumkin. Misol uchun .jpeg fayl bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa .png va hokazo rasm formatidagi fayllarni yuklashimiz mumkin. Endi biz nima qilamiz? Bu joyga biz o'zimizning PHP kodimizni joylab olamiz. Ya'ni bu rasmni biz rasm deb o'ylaydi, lekin biz aslida uni orqasiga PHP kod joylab qo'ygan bo'lamiz. Ya'ni RC olish uchun. Okey. Create document qilamiz, empty file, ya'ni biz PHP nomli, ya'ni shell.php degan faylni yaratib olamiz va uni ichiga kiramiz. Kirganimizdan keyin biz PHP kodni yozishimiz kerak bo'ladi. PHP kodni yozib bo'lganimizdan keyin bizi nima bor bu yoqda? O'zi PHP kodda bu mana SMD, ya'ni bilasizlar, Kali Linux'dagi terminalda, o'zi umuman terminalni bilasizlar, terminaldagi narsalarni, ya'ni buyruqlarni amalga oshirishimiz uchun yoziladigan buyruq. Demak, buyruq emas, kod. Okey. Endi biz mana shu kodni, misol uchun oddiy holatda yuklasak, misol uchun okey. Oddiy holatda yuklaydigan bo'lsak, qayerga yukladik? Misol uchun new folderga o'tadigan bo'lsak, hech nima ko'rinmaydi, ya'ni PHP fayllar qabul qilmaydi. Okey, biz al fayl qilamiz va mana shell PHP ko'rinib turibdi bizda. Misol uchun yuklaydigan bo'lsak, only images are allowed, ya'ni faqat imagesga demak ruxsat bor deyapti. Okey, bu tekshiryaptiki, buni demak PHP ligini. Endi nima qilamiz biz? Biz yolg'on ishlatamiz hozir bu yerda. Buni qanaqa qilamiz? Misol uchun kelib turib, mishkani o'ng tomonni bosib, rename degan joy bor. Mana bu yerda. Rename, ya'ni name o'zgartirish. Okey. PHP degan joyni o'rniga .gif qilib qo'yamiz. Ko'rishingiz mumkin. Rename bosamiz va .gif qilamiz keyin mana shu kodimizni gif holatiga o'tib qoladi. Ya'ni mana bu narsani orqasida bizning kodimiz yotibdi. Okey, endi biz mana shell.gif bizda ko'ryapti, ya'ni bu gif qabul qilar ekan. Okey, yuklaymiz. Yuklaganimizdan keyin uploadga bosamiz. Katta ehtimol bilan hozir nimadir xato ketdi. Okey, boshqatdan yuklab ko'ramiz. Shell gif yuklaymiz. Okey, mana yuklandi. Uploadga bosamiz. File successfully uploaded. Ya'ni fayl muvaffaqiyatli yuklandi. Okey, endi nima qilamiz? Endi biz bu joyda LFI degan narsani ishga solamiz. Bizda o'sha bizani shell PHP'miz, ya'ni PHP kodimiz serverga saqlandi. Endi esa misol uchun kelamiz, boya ko'rgandek language degan joyda mana bossak, language barobar qaysidir faylni olib kelib ber degandek narsa kelyapti, to'g'rimi? Mana shu mazmundagi narsa kelyapti. Endi n.php ni o'chirib tashlab turib, shell.gif degan narsani qo'yamiz. Tushunarli? Biz chunki serverga mana shu faylni qo'yib qo'ygan edik, ya'ni joylagan edik. Shu faylni chaqirib kelsin, qanaqa holatda chaqirsin, so'roq qo'yamiz. SMD qilamiz, ya'ni
SMD qilishimiz sabab mana bu narsani yozgandik. Agar bu yoqqa misol uchun o'zimizni ismimizni yozib qo'ysak, bizada misol uchun o'zimizni ismimizni yozishimiz kerak bo'lardi mana shu yoqqa. Endi SMD barobar nima qilamiz? Misol uchun bu mi degan narsani kiritamiz. Okay. Bizada nimadir xatolik ketdi. Kelinglar mana bu so'rovni o'rniga va degan narsani qo'yamiz. Okay. Va degan narsani qo'ysam nimadir xato ketdi. Okay. Qaysidir faylni olib kelib beryapti, to'g'rimi? Index.php ni ichidagi language dan olib kelib beryapti, to'g'rimi? Endi biz language ichiga joylamaganmiz, to'g'rimi? Biz profil image ichiga saqlaganmiz. Shundoq qilamiz. Shundoq qilamiz. Mana bu profil images degan narsani qo'yamiz. Ya'ni bu profillar, demak, profildagi rasmlar degandek narsa. Endi bu har xil bo'lishi mumkin, u yog'ini o'zingiz topib olasizlar. Okay, yozganimizdan keyin endi nima qilamiz? Endi bu joyga shell.gif deb yozamiz. Shell.gif deb yozganimizdan keyin so'roq qo'yamiz. Ya'ni nimani olib bersin shell.gifdan? Nima qiling? So'roq qo'yib, smd barobar bu mi degan narsani kiritamiz. Ya'ni bu mi degan narsa bu o'sha Linuxdagi o'sha narsa nima deydi? Buyruq degani. Men kimman degan buyruq. Okay, o'xshamadi. Kelinglar, endi mana bu so'rovni o'rniga va degan narsani qo'yamiz. Ya'ni shell gifdan keyingi ishlatgan degandek narsa. Okay, kiritamiz va bizni bu mi degan narsamiz ishlandi. Mana ko'rishimiz mumkinki, www.data degan narsa chiqdi. Endi kelinglar, VMI o'rniga ls degan narsani qo'yamiz. ls degan narsani qo'ysak mana chiqib qoldi. mphp degan narsa, sphp, image, jpeg va hokazo narsalar. Misol uchun biz nima deymiz? ls root degan joyini ko'radigan bo'lsak, root papkasini mana ko'rishimiz mumkin. Root papkasini biz qo'lga kiritdik. Ya'ni biz rc ni demak oldik. Ya'ni rc kelib chiqdi bizda. Okay. LFI va file upload shulardan iborat. Ya'ni mana shu laboratoriya mana shulardan iborat. Hammaga rahmat, salomat bo'ling. Demak, flagni topib berishga sizlarga yordam bera olmayman. Afsuski. Hammaga rahmat, xayr, salomat bo'ling. Telegram kanalimizga, YouTube kanalimizga obuna bo'lishni hamda bizani kuzatib borishni unutmang.